Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz tomoshabinlar, efirda yo'l bo'ylab va biz ijodiy guruhimiz bilan respublikamizning shahar va tumanlarini o'rganishda davom etamiz. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida Toshkent viloyatining yana bir tumanini o'rganamiz. Bu tuman yildan yilga turizmi, qo'yinki barcha sohalari, qolaversa infratuzilmasi rivojlanib borayotgan tumanlardan biri hisoblanadi. Ayni paytda yo'l bo'ylab ijodiy jamoasi Toshkent viloyatining yuqori chiqish tumanini va biz tumanini o'rganishni boshladik. Albatta, sizlar bilan birgalik. Bizning yuqori chiqish tumanimiz 100 yillik tarixiga ega bo'lyapti. 1926 yilda tashkil qilingan bo'lsa, 29 sentyabrda 26 yil 100 yil bo'ladi. Hozirgi vaqtda mana shu 100 yilligiga bag'ishlab biz tuman tarixi kitobini yozyapmiz. U ham tayyor bo'ladi yaqin orada. Endi tumanimiz tashkil qilinganda aholisi 20 ming aholi bo'lgan. Hozir 142 mingdan ko'proq aholi yashayapti bu yerda. Endi tumanimiz ko'p millatli tuman. Bu yerda yo'q deganda 15-20 millatga mansub aholi yashaydi. Tumanimizda hozirgi vaqtda 40 ta maktab qurilgan. Bu yonimizda mana Chirchiq daryosi o'tadi. Shu Chirchiq daryosining eng yuqori qismida biz tuman joylashgan. Mana 80 ta qishloq fuqarolar yig'inidan boshlab bu yog'iga boshqa fuqarolar yig'inlari, hozir 50 ta fuqarolar yig'inlari bor tumanimizda. Bizdan keyin O'rta Chirchiq deyilgan, undan keyin Quyi Chirchiq tumanlari bor. Shuning uchun bizning tumanga Yuqori Chirchiq deb nomi berilgan tumanimizga. Ko'p millatli bo'lganligimiz uchun hamma millatlardan urf-odatlari bor. Mana tumanimizda Guliston milliy markazi tashkil qilingan. Mana shu yerda tanishish mumkin bizning madaniyatimiz qanday tashkil qilinganligini. Bu yerda juda ko'p tadbirlar o'tkaziladi. Hamma millatlarga mansub tadbirlar mana shu yerda va asosan shu yerda o'tkaziladi. Boshlab bizda qishloq xo'jaligiga ko'proq urg'u berilgan. Keyinchalik ham tumanimiz paxta, g'alla, kanop bilan shug'ullangan. Shu kanop yetishtirgan, jo'xori yetishtirilgan. Mana shu mahsulotlari yetishtirgandan bizning tumanimizda 34 ta mehnat qahramonlari chiqqan. Paxtachilik klasterlari tashkil qilingan tumanimizda, g'alla klasterlari tashkil qilingan. Pillani yetishtiramiz. Mana bu yil ham juda yaxshi natijalarga erishildi mana shu mahsulotlari yetishtirishda. Bog'dorchilikka hozir juda ko'p urg'u berilyapti. Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanini o'rganishda birinchi galda tuman tarixi bilan tanishishdan boshlaymiz. Marhamat. Muzey qachon tashkil etilgan? Yuqori Chirchiq tumanining tarixi muzeyi 2000 yilda tashkil qilindi va shu paytgacha mana tumanimizdagi 2-chi jahon urushi qatnashchilarining fotosuratlari, shu tumanda ko'p yillar faoliyat yuritgan mehnat faxriylarining fotosuratlari, oxirgi 12-13 yil davomida tumanda qurilgan yangi obyektlari fotosuratlari ko'rsatilgan. Undan tashqari mana shu tumanimizdagi ijodkorlari ham fotosuratlari bor. Ular yozgan kitoblari, to'plamlari yig'ilgan bu yerda. Undan tashqari tumanimizda o'tkazilgan bayramlar, tadbirlar, fotosuratlari ko'rsatilgan. Asosan fotosuratlar. Asosan fotosuratlar ko'rsatilgan. Eksponatlar yo'qmi? Eksponatlari endi yig'yapmiz, chunki qisqa vaqt ichida tashkil qilingan muzey. Qisqa vaqt. Shuning uchun endi bu yerda eksponatlardan mana endi yig'yapmiz. Oldin mana Yuqori Chirchiq tumani hududidan mana qazilma ishlari yoki qurilish ishlari paytida bir chiqqan tarixiy obidalar ham chiqqanda, to'g'rimi? Qayerda shu eksponatlar? Bu eksponatlar faqat shu Kavardan qishlog'ida bir tepa, Xon tepa degan joy bo'lgan. Mana shu yerda chiqqan qazilmalari respublika muzeylariga olib ketib qo'ygan. Yaqin tarixni ham olib, aytaylik 50 yillik, 100 yillik tarixdan, masalan, onalarimizning kiyimlari yoki mehnat qurollaridan
olib kelib, yanada boyitsa, nima deysiz? Balki keluvchilar ko'payadi. Endi bunaqa ishlar qilishimizni o'zi rejalashtirib qo'yganmiz. Yoniga yana bitta xona qo'shamiz deyishdi. Mana shu xona qurilgandan keyin hozir undan narsalarni yig'yapmiz. Bu muzeyga tomoshabinlar kelib turadimi? Kitobimiz bor, shu yerga hammasi yozib o'zini minnatdorchiligini bildirib, mana shu tumanimiz tashkil qilinganligini ham bilmagan ekanmiz degan fikrlar bor. Shuning uchun juda ko'p o'zlariga manba olyapti bu yerga kelganlar. Qo'shimcha xona qachon quriladi? Endi yaqin orada shu bo'lib qoladi. Bo'lib qoladi degan. Lekin ekspertlar tayyor xonadonlarda. Bor, xonadonlarda bor, olib kelib beramiz deb kelib so'rab ketadi. Mana shunaqa narsani olib kelsak bo'ladimi, mana shuni olib kelsak bo'ladimi deb so'rab ketishyapti. Demak, tuman aholisi befarq emas. Befarq emas. Muzeydagi eng qiziqarli noyob eksponatlar albatta maishiy texnika bilan bog'liq ekan, qadrli do'stlar. Masalan, mana shu radio 100 yillik tarixga ega ekan. Bu soat esa taxminan 1960-1950 yillardagi soat deb aytishyapti. Bu ham endi bir 60-70 yillik tarix soatni o'zi. Radio esa aytilgandek 100 yillik. Keling, men sizga radio haqida qisqacha ma'lumot berib o'tay. Radio o'zi lotincha so'z bo'lib, nurlanaman, nur tarqataman degan ma'noni bildiradi. İlk marotaba radio 1895 yılda rus olimi Aleksandr Popov tomonidan ixtiro qilingan va muzeyda yana bir qiziq eksponatni hozir sizga ko'rsataman. Avvallari ko'pchilikning xonadonida bo'lardi, deyarli barcha xonadonlar uchratardi. Endi esa bu noyob eksponatlardan biriga aylanib boryapti bu radiolar, qadrli do'stlar. Bu radiolar taxminan 1960 yillarga oid. Eng qizig'i ham radio, ham patifon vazifasini bajargan, chunki mana bu yerda mana 30-yil yillar raqs bob qo'shiqlari plastinkasi bor ekan, bu patifon albatta ishlaydi bu ham. Eng qizig'i radioni e'tiborni tortadigan jihati, bu yerda e'tibor berib qarasangiz, dunyoning ko'plab shaharlarining radio to'qilari bor ekan. Mana bu yerda London, Milan, Berlin, hattoki Helsinki bor ekan. Finlandiya poytaxti. Yillarda ota-bobolarimiz hech qanday internetsiz mana shu qurilmalar orqali dunyoning ko'plab shaharlarida radio to'lqinlarini tinglashgan. O'zbekistonning bir burchagida turib. Hozir esa biz bu ishni internet orqali amalga oshiramiz. Endi Yuqori Chirchiq tumanining geografik joylashuviga e'tibor qaratsak, Yuqori Chirchiq tumani Toshkent viloyatining Bo'stonliq, Parkent, Ohangaron, O'rta Chirchiq, Qibray hamda Toshkent shahri bilan chegaradosh tuman markazi, Yangi bozor shaharchasi. Qadrli do'stlar, biz davom etamiz. Ana endi hunarmandchilik bo'yicha gaplashamiz. Hozir biz Yuqori Chirchiq tumanidagi opa-singil kashta do'stlar bilan suhbatimizni olib boramiz. Xormilaring, charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Salomat bo'ling. Rahmat, charchamayapmiz. Qancha bo'ldi endi bu hunarni boshdan tutganingizlarga? Ustozingizlar kim? Yo avloddan avlod o'tib kelayotgan merosmi bu? Respublika dizayn kollejida tahsil olganman, kashtachilik yo'nalishi bo'yicha. Tahsil olganimdan keyin o'sha qiziqish paydo bo'lgan. Qiziqib ketib ijod qilishni boshlaganman.
ko'p ish tikish boshlaganman. Keyin 2-kursdanoq respublikada 1-o'rin olib, yosh ijodkorlar ko'rik-tanlovida oliygohga imtiyozli ravishda byudjetga o'qishga kirganman. Toshkent to'qimachilik yengil sanoat institutida o'qidim 4 yil. U yerda o'qiganimdan keyin va yana baribir ham shu sohaga bo'lgan qiziqishim kuchlilik qilib yana kashtachilik sohasiga qaytdim. U yerda libos sohasida o'qidim. Respublikamizda badiiy kashtachilik yo'nalishi bo'yicha oliygohlar mavjud emas. Shuning uchun libos yo'nalishida o'qidim. Bu ham katta foyda berdi. Hozirda birgalikda foydalanib ish qilmoqdamiz va hozirgi kunga kelib o'zim shu soha bo'yicha ustozman. O'quvchilarga, ayollarga bilim beraman. Qayerda dars o'tasiz? Pavel Binkov nomli ixtisoslashtirilgan rassomlik maktabida va mana shu Yuqori Chirchiq tumanida ham 24-sonli bolalar va musiqa san'at maktabida ham qizlarga va undan tashqari ayollarga ta'lim berib kelamiz. Ana endi bu hunarni boshlab tushish tarixi qanaqa sizda? Kashtachilik bilan shug'ullanib kelayotganimizga 2 yildan oshdi. Undan avval o'zim ham kollej vaqtida o'qib yurganimda libosda o'qiganman. Libosda diplom ishimmi shu kashtachilik bilan uyg'unlashtirganman. Kollejda 2-kursda o'qib yurganimda mana shu kashtani orqasidan katta biz asar yaratganmiz. Jibipis qilib tikkanmiz. O'sha ish orqasidan Qozog'istonda Artsamg'av 2017-yilda grant yutib olganman va institutga imtiyozli ravishda kirganman institutga. Endi qayerda bu asar hozir uydami? Yo'q, bu asar hozir Almatada turadi, muzeyda, Qoq markazida turadi. Nomi nima edi, u hajmi qanaqa, nimani tasvirlagansiz bu asarda? Chingiz Ahmarov Farhod va Shirin asariga bag'ishlangan ish edi. Nechta shogirdlar bor hozirgi kunda? Hozirgi kunda shogirdlarimiz ustiga borib qolgan. Endi o'zi chiqib ketgan shogirdlar ham bor, o'rganib ketganlar ham ko'p. Ko'p qizlar kelishadi, lekin biz yana ham izlanishdamiz. Yangi o'sha hunarga qiziqadigan qizlarni izlab, hunar o'rgatib kelmoqdamiz. Sir bo'lmasa agar, qancha daromad topyapsiz bir oyda? Bozorlarga chiqqanimizda 5 million, undan yuqori ham bo'lib turadi. Har xil bo'ladi. Masalan, chunki keyingi safar chiqadigan bo'lsa 100 ming ham topishimiz mumkin-da. Qanaqa ish ustida ishlayapsiz? Nomi nima bu naqshlarni? Bu asarning nomi nima? Hozirgi tikayotgan, bajarayotgan ishimiz ayollar cho'poni hisoblanadi. Cho'pon ham o'sha hamma joyi to'liq kashta bilan qoplangan bo'ladi. Cho'ponni har bir qismiga bo'lib olib tikiladi. Hozir tikayotgan qismimiz yeng qismi hisoblanadi. 10 yildan keyin kelajagingizni qanaqa tasavvur qilasiz? 10 yildan keyin albatta bizni o'zimizni shovrumimiz bo'ladi. Ya'ni bizni o'sha kashtachilik brendimizni ostida ochilgan do'konimiz bo'ladi. Xudo xohlasa va shogirdlarimiz ham mintaga borgan bo'ladi. Endi baribir tasavvur qilgan bilan orzu qilgan bilan shuni o'zidan-o'zi amalga oshib qolmaydi. Chiroyli natijalarga erishish uchun albatta mehnat kerak bo'ladi va sabr. Mehnat qilmagan baribir ham qanaqadir natijaga erishmaydi. Bekorga yetishmaydi. Inson o'z ishida go'zal deb. Shuning uchun go'zal niyat bilan mehnat qilamiz va olg'a intilamiz va bizni qo'ygan maqsadimiz hunarimizni rivojlantirish, ya'ni dunyo miqyosiga olib chiqish, shu ota-bobolarimizdan qolgan meros bizdan ham qolishiga hissa qo'shish, o'z hissamizni qo'shish. Rahmat. Albatta biz ham mana shunday ezgu niyatlar, ezgu orzular amalga oshishiga tilakdoshmiz va qadrli do'stlar, biz Yuqori Chirchiq tumani o'rganishda davom etamiz. Qadrli do'stlar, boya aytib o'tdik. Yuqori Chirchiq tumani ko'p millatli respublikamizning tumanlaridan biri hisoblanadi. Ana endi biz koreys millatiga mansub bo'lgan yurtdoshlarimizdan tuzilgan Bahor shamoli jamoasidan ajoyib bizning ota-bobolarimiz, momolarimiz Koreyadan Markaziy Osiyoga ko'chib kelishgan. Asosan Qozog'iston va O'zbekiston hududlariga. Shundan buyon yashab kelishmoqda. Jamoa haqida gapiradigan bo'lsam, 1914-yil oktyabr oyida Glafira Andreyevna tomonidan tashkil etilgan bo'lib, ishtirokchilarning barchasi nafaqadagilar.
Jamoamiz Pomparam, ya'ni bahor shamoli deb ataladi. Shiorimiz esa bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun. Bu yil jamoamizning 10 yillik yubileyini nishonlaymiz. 2 yil oldin, 2022 yilda xalq jamoasi unvoniga sazovor bo'ldik. Jamoamiz bilan nafaqat viloyatimizdagi, balki respublika bo'ylab o'tkaziladigan barcha tadbirlarda, festivallarda faol ishtirok etib kelamiz. Jamoamiz 18 ishtirokchidan iborat bo'lib, eng yoshi ulug'i hozirgi paytda 77 yoshda. Repertuarimiz koreys, o'zbek, rus, qozoq tilidagi jami 80dan ortiq kuy qo'shiqlardan iborat. Boya aytganimdek, jamoa ishtirokchilarining barchasi nafaqada. Hammamiz hech qanday manfaatlarsiz ishtirok etamiz. Bizni milliy qadriyatlar va ahilligimiz birlashtirib turadi. Barcha tanlov va festivallarda doim to'liq tarkib bilan ishtirok etamiz. Hozirgi paytda jamoaning 10 yillik yubileyiga jiddiy tayyorgarlik ko'rish bilan bandmiz. Katta konsert tashkil qilishni reja qilyapmiz va barchangizni taklif etib qolamiz. Shuningdek, qozoq millatiga mansub bo'lgan yurtdoshlarimizning ham chiqishlari albatta sizni zeriktirib qo'ymaydi. Eng qizig'i, eng asosiysi ota-bobolardan qolgan qadriyatlarni, kuy-qo'shiqlarni hozirgi paytda o'sib kelayotgan yosh avlodlar ham o'rganib, mana shunday go'zal qilib ijro etib bormoqda. Qorchiqchiq tuman madaniyat bo'limimizning 4 ta madaniyat markazlari tashkil etilgan bo'lib, bulardan 80ta Qo'rsoy, Sultonobod madaniyat markazlari hamda eng katta madaniyat saroyimiz Millatlar hamdo'stligi saroyi hisoblanadi. Bularda koreys, qozoq, rus, tatar, qirg'iz hamda yana bir qator millatlarning o'zining etnografik jamoalari o'z faoliyatlarini olib boradi. Bular esa bizning tumanimiz bo'ylab va viloyatimiz bo'ylab tashkil etilgan turli xil tadbirlarda o'zlarining chiqishlari bilan xalqimizni xushnud qilib, xursand etib qatnashib kelmoqdalar. Madaniyat markazlarimizda 18 turdan ortiq to'garaklar tashkil qilingan bo'lib, bunda tumanimiz bo'ylab iqtidori yoshlar, san'atga qiziqqan yoshlarimizni o'z qamroviga olgan. Qolaversa, kitob targ'ibotlari, kitobxonlik kechalari ham tashkil etiladi. Bulardan ma'rifat bo'limimizning viloyat bosqichlariga chiqqan yoshlarimiz ham bo'lib, ular respublika bosqichlarida ham oliy o'rinlarni olib, tumanimiz sharafini himoya qilib kelmoqdalar. Biz davom etamiz. Ma'lumot uchun aytib o'taman. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanini o'rganib boryapmiz, qadrli do'stlar. Ayni paytda vaqt tushga qarab ketyapti va bizda o'sha mashhur bo'lgan besh barmoq. Bilasizmi, respublikamizdagi eng mazali tayyorlanadigan besh barmoqlar menimcha Toshkent viloyatida bo'lsa kerak. Yuqori Chirchiq tumanida ham shunday. Boya aytdik, Yuqori Chirchiq tumani ko'p millatli tumanlardan biri hisoblanadi. Shunday ekan, bizda besh barmoq. Marhamat. Qorning endi, charchamayapsizmi xalq xizmatida bo'lishdan? Ha, rahmat. Xush kelibsiz. Endi bu oshxona haqida bizga ma'lumot bering. Qachon faoliyatini boshladi? Sizlar haqida. Bizlar muhtaram prezidentimizning qarori bo'yicha 2018 yili bu Yuqori Chirchiq tumani 80ta markaziy mahalla Sobot mahalla dasturiga kirgan. O'sha narsada tuman hokimimiz Uskunboy Atemov shuni orqasida shu narsa Sobot mahalla dasturiga kiritilib, bu bizning milliy qozoq millatiga munosib bizning milliy taomlarimiz bu. Kichkinalarimizdan shu narsani yeb, ichib, o'sib shu taomni xalqimizga biz tavsiya qilib, shu bilan ishlab kelyapmiz. Demak, 2018 yilda faoliyatini boshlagan bu oshxona. Boshlaganmiz 20-yil yili ochilgan. O'shandan beri faoliyatini yurgizib kelyapmiz. Xo'randalar qanaqa? Xo'randalar yaxshi, xudoga shukr, yomon emas.
Mana biz bilamiz Toshkent viloyatining ko'plab tumanlarida besh barmoq tayyorlanadi. Bir-biridan mazali, endi bir-biridan zo'r deymizda. Xaridor olib kelyaptimi bu oshxona? Ha, xudoga shukr, xaridor kelyapti. O'zimizning respublika bo'yicha har joyda bir yegan odam qaytib keladi. Xorijiy mamlakatlardan mehmon kelsa ham kelyapti. Keladi o'zi. Hammasi ko'ngildan chiqib, yaxshi hammasi. O'zingiz ham qiziqib, borib, ko'rib, o'rganasizmi? Boshqa oshxonalarga ham borib, qani bular qanaqa tayyorlayapti ekan deb? Yo'q, biz o'zimizning ota-bobomizdan qolgan retsept bo'yicha shu bo'yicha tayyorlanyapti. Jo unchalik ko'chaga qiziqib bormaymiz, qaramaymiz. Qadimiy retseptga tayyorlangan holda tayyorlayapsizlar, tayyorlangan. Shu ota-bobomizning qilgan retsepti bo'yicha shuni o'zgartirish yo'q. Xuddi o'sha bo'yicha ketyapmiz. Bir kelgan odam shuning uchun ham qaytib keladi. Qaytib keladi, xudoga shukr, qaytib keladi. Endi mana shu umumiy ovqatlar shoxobchasi nechta odamni muhim ish bilan ta'minladi? 30 ta 40 ta odamni ish bilan ta'minlab, ashta ish faoliyatini yurgizyapmiz. Mavsum kuz faslidan to bahorning so'nggi oylarigacha. Bahorgacha. Qish faslida qanaqa bo'ladi xaridorlar? Qish faslida yaxshi. Yoz faslida ham bo'ladi, nu sal kamayadi, nu kechki paytga yaxshi. İşte to'lib ketsa kerak. İşte yaxshi, navbat bilan bo'ladi. Biz davom etamiz. Galdagi manzilimiz ishlab chiqarish sohasi bo'yicha bo'ladi. E'tibor berganmisiz? Hozirgi paytda deyarli barcha xonadonlarga mana shunday qadoqlangan ichimlik suvlari kirib borgan. Bu esa o'z o'rnida filtrlangan, aytilgandek, qadoqlangan, ko'tarishga, iste'mol qilishga qulay bo'lgan ichimlik suvlariga bo'lgan talabning ortishi natijasi hisoblanadi. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida ham mana shunday talab inobatga olgan holda mana shunday ichimlik suvlari ishlab chiqarilyapti va yo'l bo'ylab jamoasi bu jarayonlarni, bu lahzalarni e'tiboringizga havola qilish uchun ayni shu manzilda. Tumanda suv ishlab chiqaruvchi zavodlarning soni qancha? Hozirgi kunda tumanimizda 10 ga yaqin suv ishlab chiqaruvchi zavodlar bor. Biz hozir tumanimizdagi eng katta hajmda ishlaydigan suv ishlab chiqarish zavodidamiz. Bu zavod faoliyatini boshlagani qancha vaqt bo'ldi? Bu zavodimiz 2022 yil dekabr oyidan beri faoliyat yuritib bormoqda. Hozirgi kunda qadar 2 yil davomida faoliyat olib boryapti. Respublikaning barcha hududiga yetkazib beradimi? Yoki faqat Toshkent viloyati, Toshkent shahridan cheklanyaptimi? Suvlarimiz respublika bo'ylab hududlarga yetkazib berilyapti iste'molchilarga. Qanaqa hajmdagi suvlar ishlab chiqarilyapti hozirgi paytda? Bu zavodimizda hozirgi kunda 5 litr, 10 litr hamda 19 litrli hajmdagi suvlar ishlab chiqarilmoqda. Bu kapsulasi baklashga bo'ladi. Bu kapsula, tayyor kapsula, zavodda o'zida shunaqa moslamalari bor. Tayyor baklashka. Bu 5 litrli baklashka bo'ladi, bunisi 10 litrli baklash. Qadrli do'stlar, aziz tomoshabinlar, mana shu 5 litrlik suv idishida mana tasavvur qiling. Shuni ishirib 5 litrli hajmi keltirishadi. 5 litrli hajmi keltirishadi. 19 litrli suv idishlarini hozir e'tibor berib qaradimda, bular bir martalik emas menimcha. Bular bir mavsum davomida ishlatilinadi, har mavsumda yangilanadi. Har tugaganda yangitdan to'ldiramiz va bir mavsum ishlatilinadi 19 litrda. Tushunarli. Qancha odam muqim ish bilan ta'minlangan mana shu zavod faoliyati orqali? Hozirgi kunda zavodda shu mahalla fuqarolaridan 30 nafar fuqaro ish bilan ta'minlangan. E'tibor bergan bo'lsangiz, har bir baklashkamizni qadoqlarida QR kodlari mavjud. Bu QR kodlar berilganda ursangiz telefonda suvimizni qachon, qayerda ishlab chiqarilganlik haqida ma'lumotni olishingiz mumkin QR kod orqali. Shu orqali qachon ishlab chiqarilganligi haqida ma'lumotga ega bo'lish mumkin. Xuddi shunday. O'zi bu suvlarning yaroqlilik muddati qancha? Suvlarning yaroqlilik muddati qadoqlangan holda 6 oy.
qadoqlanganasi 6 oy davomida saqlansa bo'ladi. 6 oy davomida saqlansa bo'ladi. Bu Yuqori Chirchiq tumanini o'zi suv shirin. Shunga yarasha mana zavodimiz, zavodimizda 140 metrdan suv tortiladi. Ikkita quduq mavjud. 140 metrdan tortilgan suv 12 filtrdan o'tkaziladi. 12 filtrdan o'tkazilib, keyin iste'molchilarga yetkazib beriladi. Demak, barcha sifat talablariga javob beradi. Barcha sifat talablariga suv javob beradi. Toshkent viloyatidan o'sha mashhur bo'lgan suvlar ishlab chiqariladi. Endi raqobat qanaqa bo'lyapti? Tumanimizning o'zida raqobat kuchli, suv ishlab chiqarish bo'yicha viloyatimiz o'zida ham. Shunga qaramasdan bu zavoddagi tadbirkorlar, ishlab chiqarishdagi tadbirkorlarimiz raqobatga dosh bera oladigan suv ishlab chiqarishga harakat qilyapti. Hozir ko'rib turibsiz, qadoqlangan mahsulotlar hammasi tayyor, har biriga xaridor tayyor. Xaridor tayyor. Olib ketilib, xaridorlarga yetkazilmoqda. Endi bilamiz, suvlar ko'proq yoz mavsumida ketadi-da. Qish mavsumida qanaqa ishlab chiqarish kamayadimi? Nisbat bir xil davom etadimi? Nisbatan kamayadi yoz. Yoz zaxira qilib tayyorlab qo'yiladimi omborxonalarga? Zaxira qilinmaydi bu yerda, buyurtmaga qarab ishlab chiqarish davom etadi. Statistik ma'lumotlarga tayanib aytadigan bo'lsak, ayni paytda Yuqori Chirchiq tumani aholisi 140 mingdan ortiq kishini tashkil qiladi. Boya aytdik, Yuqori Chirchiq tumani poytaxt bilan chegaradosh hisoblanadi. Shu sababdan ham tuman aholisi soni yildan-yilga o'sib boryapti va albatta, tumandagi infratuzilmalar ham shu kabi rivojlanib, takomillashib, xalq xizmati uchun yanada keng sharoitlar yaratib berilyapti tumanda. Buni esa biz oldindagi 30 daqiqa davomida baholi hudud o'rganib, e'tiboringizga havola qilishga harakat qildik. Qadrli do'stlar, aziz tomoshabinlar, shu bilan bizga ajratilgan vaqt ham nihoyasiga yetdi. Ma'lumot uchun, bugun biz ijodiy jamoamiz bilan aytilgandek, Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanidagi bir nechta manzillarni o'rgandik. O'rganganlarimizni e'tiboringizga havola qildik. Respublikamizning boshqa tumanlarida, shaharlarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.